Ofitsiant bo'lib ishlagan vaqtimda mehmon mendan kuxnyaga kirsam bo'ladimi degan vaqtida men yo'q deganman. Yo'q deyishimga sabab bizning kuxnyamizga talabga javob bermagan o'sha vaqtda. Menejer bizga aytganki, mumkin emas degan shu baryer qo'yib qo'ygan. Biz 2-3 yil shu bo'yicha ishlaganmiz. Qarabsizki 2-3 yil o'tdi, biz buni yolg'onligini bildik. Ko'p restoranlar haqiqatda anti sanitariyaga to'g'ri kelmasligi, xodimlari bir xil formada emasligi, xodimlari qo'li kesilgan zavyaskada bemalol ishlayotgani, tepalar bardak, kir, hamma joy yog' bo'lib yotganligi sababli ko'p mehmonlarni o'zini ichiga ko'p restoranlar kirg'iza olmaydi. Lekin haqqi bor mehmonni o'zini ovqatini qanaqa protsessda pishayotganini, tayinlanayotganini yoki umuman o'zi uchun qiziq bo'lganligi uchun restoran atmosferasi zo'r, hamma narsasi cho'tki, lekin ichkaridagi kачество ham o'shanga javob beradimi deb balki tayinli go'sht kirishi mumkin, balki qanaqadir eksport kirishi mumkin. Restoranni faqat ko'rinishi, fasadi yoki qanaqadir qulayliklar emas, ichkaridagi xodimlarning komforti va shunaqa shart-sharoitlar mehmon kirganda uyalmaydigan darajada shunaqa restoranni sizlar bilan birga yaratamiz.